Babur! Obet! Dur dur! Ne çirkin lan bu kısma geldin sen? Dur yok böyle yok kim bu? Özgar gitsin Cüret. Doğru. Ben özgardım o. Lekin cemiyet özgarmadı. Hama joyda korrupsiya. Hama joyda poraxo'rlik. Obet tasavvur qilyapsanmi? Jemdan bitta kobul o'tolaman desam, ustida shapkasi bor. Bir yil kutaman obet. Bir yil. Gaplaringda jon bor, Bobur shifoxonaga kasal bo'lib borsang, seni holingdan xabar olishmaydi. Cho'ntagingdagi pulingga qaraydi. Jamiyatimizni korrupsiyadan tozalashimiz kerak. Jon siqilmang, mumkin emas sizga siqilish. To'g'ri obet, to'g'ri. O'zi nima kelganding? Ama o'g'ilchani matematikadan bilimi yaxshi. Sen hali insta dekan ishlagan ekansan-ku. Nimadir qoraylik buni. Zo'r bilaman men. Bo'pti. 4 x 8 nechchi? 34 bo'ladi. 5 x 9 56. 8 x 9 50. 9 bo'ladi. 7 x 9 34 bo'lish kerak menimcha. Taniq bilay. Bo'lmaydi buning. Molxonada o'qiganmi? Nima balo bu? Yo'q, yaxshilab qarab ana qil, bilimi yaxshi, lekin matematikadan zo'r edi bu. Nega salbusam yaqin boryapti savollarga. Kerak emas menga o'qishdi. Moshin olaman bunga. Yo, buqa ber. Moshin. Moshin nima olaman? Sen o'sha o'qishga kirding, sen starostasan o'sha kursda. Ustozlarim kursdasida o'kanman. Ii, Bobur, hozirgina korrupsiya haqida gaplashtirdi. U nima bo'ladi? Obid, qo'y sen-chi o'rta. Oqqan daryo oqmay qolmas. Uni ikkalamiz to'siq qilib to'sa olmaymiz, Obid. Orzular kalitidan ayirma meni. Daryo oqib ketdi. Oqqan daryo oqmay qolmas.